To'g'ri, ayollar gul olishi, sovg'a olishi, e'tiborni yaxshi ko'rishadi. Shu o'rinda erkaklar e'tibordan sal chetda qolib ketadi. Bugun sizlarga erkaklar uchun original setimizni ko'rsataman. Bu setimizni ichida 1 kilo dudlangan qo'chqor dumbasi, bir dona sur qazi, quyon go'shtidan bo'lgan тушёнка, qo'y tilidan bo'lgan тушёнка, ot go'shtili qarta, shamollashlarga juda ham foydali, erkaklik quvvatini cho'qqiga olib chiqadigan tabiiy qo'chqor dumbasidan tayinlangan xushbo'y hidli mas. 1 litrda uy sharoitida tayinlangan pomidor sokli piyoz yokida bodring bo'ladi. Tayyor qilib kesib qo'yilgan dudlangan qo'chqor dumbasi. Shu setlar bilan zo'r chiqishadigan bir dona qora non, piyoz hamda limon bo'ladi. Bu setimiz narxini pastda izohlarda yozib qoldiraman. Telefon nomerlar bilan kimga kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib buyurtma qilsanglar bo'ladi. Dumba Power hamisha dasturxoningiz ko'rki bo'lsin.